Hürmetli talebeler, bugünkü maruza mavzusu yürek işemik kəsəlliyi hamda stenokardiyaya bağışlanır. Yürek işemik kəsəlliyi yürek qan damar tizimi içində birinci urunluğu gəlirdi. Ölüm qatarında ham bu kəsəllik tüfayla yıl davamında ölüm kursatıcı cüda bələn boladı. Yürek işemik kəsəlliyi yürek toç damarları tizimindeki patologik cərəyonlar nəticəsində miyokarda qan gelişini kəməyişi, yoki to'xtashi sababli yurak mushagining o'tkir va surunkali zararlanishi hisoblanadi. Kasallikning etiologiyasini yurak toch arteriyalarini stenozlaydigan aterosklerotik zararlanishi, toch arteriyalarining spazmi va o'tkinchi trombotsitlar qorishmasi. Yurak ishemik kasalligi tasnifi O'zbekiston kardiologlar 3-chi siyezda qabul qilingan 2002 yilda. 1-chi bo'limi to'satdan o'lim, yurakni birlamchi to'xtab qolishi. İkincisi stenokardiya, üçüncüsü miyokardning og'riqsiz ishemiyasi, to'rtinchisi miyokard infarkti, qutishchali, qutishchasiz. Keyingisi infarktdan keyingi kardiosskleroz, oltinchisi yurak ritmini buzilishi shakli ko'rsatiladi. Yettinchisi yurak yetishmovchiligi shakli va bosqichi ko'rsatiladi. Endi stenokardiya kasalligiga to'xtalsak, stenokardiya miyokardning qon bilan ta'minlanishni o'tkir yetishmasligi natijasida ko'krakda og'riq xurujini vujudga kelishi bilan ifodalanadi. Stenokardiya tasnifiga ko'ra bo'ladi: barqaror zo'riqish stenokardiyasi, uni 4 funksional sinfi bor va nostandil stenokardiya, uni 5 turi mavjud. Endi barqaror zo'riqish stenokardiyasiga to'xtalib o'tamiz. 1 funksional sinf deb qachon qo'yamiz? Qachonki bemor haddan tashqari jismoniy zo'riqqanda tush vaqtida og'riq paydo bo'lsa yoki noxush sezgi. Funksional sınıf 2 deb qo'yamiz, 500 metrdan ko'p yurganda tush ortida og'riq yoki noxush sezgi paydo bo'lsa. Funksional sınıf 3 150-500 metrgacha yurganda yoki zinaning yarimida chiqqanda tush orti sohasida og'riq paydo bo'lsa. Funksional sınıf 4 tinch holatda va 150 metrgacha yurganda tush orti sohasida og'riq va noxush sezgi paydo bo'lsa. Nostabil zo'riqish stenokardiyasining 5 turi mavjud. Birinchisi, birinchi marta paydo bo'lgan stenokardiya. Kasallik boshlangandan 1 oydan oshmagan vaqt ichida bu tashxis qo'yiladi. Bu tashxis yana bir necha yillar stenokardiya xurujidan keyin yoki infarkt o'tkazgandan keyin bir necha oy, bir necha yil o'tgandan keyin og'riq paydo bo'lsa, o'shanda ham birinchi marta paydo bo'lgan deb qo'yish mumkin. Avj olib boruvchi zo'riqish stenokardiyasi xurujlar chastotasi, kuchi hamda davomiyligi oshishi xarakterli bo'lgan stenokardiyaga avj olib boruvchi nostabil zo'riqish stenokardiyasi qo'yiladi. Angiospastik stenokardiya yoki stenokardiya prinsipitala deyiladi. Yurak sohasida spontan og'riqlar paydo bo'lib, ular ma'lum vaqt va davrga ega. Sutkasiga 2-6 xuruj bo'ladi. Xurujlar orasida interval oraliq 3-10 minut tashkil etadi. EKG'da o'shanda ST segmentining elevatsiyasi bilan kuzatiladi. Infarktdan keyingi erta stenokardiya 24 soat yoki 1 oy ichida infarktdan keyin paydo bo'lsa, o'rtacha 10-14 kun infarktdan keyingi erta stenokardiya deb qo'yiladi. Operatsiyadan keyingi stenokardiya, operatsiya o'tkazilgandan keyin aorta koronar shuntlash yoki stentlashdan keyin 2 haftadan to 6 oy ichida rivojlansa, operatsiyadan keyingi stenokardiya deb qo'yiladi. Onun etiologiyasi: toch arteriyalarining aterosklerozi, toch arteriyalar spazmi, aorta og'zi stenozi, gipertrofik kardiomiopatiya, birlamchi o'pka arteriyasi gipertenziyasi, aorta qopqog'i yetishmovchiligi. Aorta og'zi stenozi va aorta qopqog'i yetishmovchiligidagi gipertrofik kardiomiopatiyadagi stenokardiyalarga boshqacha nom qo'yilgan. Bularga gemodinamik stenokardiyalar deb aytiladi. Endi xavf tug'diruvchi omillar. Bu yoshlik davrida rivojlangan stenokardiya bo'lsa, oilaviy anamneza ST moyilligiga bog'liq. Giperxolesterinemiya, arterial gipertenziya, zararli odatlar, qandli diabet, keksa yosh hamda og'ir darajadagi anemiyalar xavf tug'diruvchi omillarga kiradi. Klinik ko'rinishi: stenokardiyaning asosiy klinik belgisi bu tush ortidagi og'riq. Og'riq aksariyat chap qo'lga, ko'krak sohasiga, yelkaga, pastki jag'ga, bo'yinga, quloqqa tarqalishi mumkin.
Ağrıqın xarakteri qılıvçan, açuvçan, bosuvçan bo'lib, og'ir mehnat qilganda, asabiy zo'riqqanda, sovuq havoda yurganda va ovqatlangandan so'ng paydo bo'lishi mumkin. Stenokardiya xuruji o'rtacha 2-5 daqiqa, eng ko'pi bilan 30 daqiqagacha davom etishi mumkin. Va harakat to'xtatilsa yoki nitroglitserin qabul qilinsa, og'riq kamayadi yoki to'liq yo'qoladi. Boshqacha qilib stenokardiyani bu miokardning tranzitor ishemiyasi deyiladi. Miokardda tranzitor ishemiyasi fiksatsiyalangan koronar obstruksiya bo'lsa, bu blashka tromb va dinamik koronar obstruksiya bu vazospazm. Fiksatsiyalashgan koronar obstruksiyada blashka tromb bo'lganda miokardning kislorodga talabi oshadi. Ya'ni zo'riqish stenokardiyasi kelib chiqadi. Bunda ST segment depressiyasi kuzatiladi. Dinamik koronar obstruksiyada vazospazmda miokardga kislorod kelishi kamayadi. Bunga spontan stenokardiya deyiladi. Unda ST segmentning elevatsiyasi bilan kechadi. Tranzitor ishemiyaning fiksatsiyalangan obstruksiyasida mana bu EKG'da qishiq tushuvchi ST depressiyasi bilan kechganini ko'ryapsiz. Keyingi EKG'da sekin qishiq ko'tariluvchi hamda gorizontal ST segmentning tushishi depressiyasi bilan kechayotganini ko'ryapsiz. Koronaspazmda tranzitor ishemiyada vazospazmda V4da ST segment ko'tarilishi elevatsiyasi V5da reciprok depressiyasini ko'rishimiz mumkin. Stenokardiya xuruji vaqtida va stenokardiya xurujidan keyin 30 daqiqa o'tganda EKG'ni tahlil qilamiz. Mana stenokardiya xuruji vaqtida birinchi standart AVL, V2, V3, V4, V5, V6'da ST segment izoliniyadan pastga tushgan T-manfiy. Endi 30 daqiqadan keyin xuddi shu bemorni EKG'sini tahlil qilganimizda birinchi standartda AVL'da V2, V3, V4, V5, V6'da ST segment izoliniyada joylashgan. Stenokardiya xuruji vaqtida auskultatsiyada presistolik obdupri ritmi va birinchi tonni susayishini ko'rishimiz mumkin. Bu ishemiyadan darak beradi. Kasallik quyidagi kasalliklar bilan qiyosiy tashxis o'tkaziladi. Birinchi navbatda bu infarkt, miokard infarkti. Keyingisi sifilitik mezartrit, yurak nuqsonlari miokardit, diafragma qizilo'ngach teshigining churrasi, perikardit, gipotalamik sindrom. Endi stenokardiya tashxisini qo'yishimiz uchun bemorga Holter monitoring, treadmill test o'tkazilishi va ergometriya o'tkazilishi kerak. Chunki xurujdan tashqariga vaqtda EKG normada bo'ladi. Bu tekshirishlar paytida stenokardiya bor yo'qligini tasdiqlashimiz mumkin. Kasallikni davolash, kun tartibiga rioya qilish, dorilar bilan davolash, nitrat va unitratga o'xshash preparatlar qo'llash, beta-adrenoblokatorlar, kalsiy antagonistlari, antikoagulantlar, antiagregantlar, antioksidant davodan tashkil topadi. Kasallikni profilaktikasi birlamchi va ikkilamchi bo'ladi. Birlamchi profilaktika uchun ateroskleroz, gipertoniya kasalligi, semirishni o'z vaqtida aniqlab davolash. Zararlı odatlar, tamaki çekish, spirtli ichimliklar ichishni bartaraf etish, osh tuzi va xolesteringa boy bo'lgan mahsulotlar, yog', tuxum, yog'li go'sht iste'molini chegaralash, maxsus badan tarbiya mashqlarini muntazam ravishda bajarish, ya'ni jismoniy tarbiya bilan shug'ullanish kerak. Ikkilamchi profilaktikasiga aterosklerozga qarshi gipolipidemik dorilar, statinlar qo'llash, og'riq sindromini yurak urishi maromini buzilishini va yurak yetishmovchiligini ishsizlik bilan davolash simptomatik davo kiradi. Shu bilan bizlarning ma'ruzamiz yakuniga yetdi. E'tiborlaringiz uchun rahmat.